hayratda qolaman haqiqatdan. Oxir zamon shu bilan tamom insonning aqlini umri tugaydi, nafsoniyat umri tugaydi, maqtanchoqlik tugaydi, bori tugaydi. Endi bunga necha asr qoldi deb so'rasa, unga 3 asr yo 4 asr qoldi-da. U va'da berilgan narsaga qarab chiqsak, ular qurib o'tirgan uy, joylar, bir asr ichida qilgan insonlarga qilib o'tirgan narsalar, bular hammasi 1 asr, 2 asrlik narsa bilan buni buzadi, boshqa quradi, buni buzadi, boshqa quradi. Xullas kalom befoyda. O'tgan zamonlarda ham bo'lib kelgan bu narsalar hozir ham bo'lib kelyapti. Yuksalib boraveradi. Yaldir-yuldir etajlar qurishni xohlashadi. Hozir qurib o'tirgan milliardga etaj quradigan insonlar buni buzadi, yaldir-yuldir etaj quradi. Kelajakda asr insonlari yoqmaydi-da ularga. Qarang, shayton yo'ldan adashtirib qo'yib, odamlarni mana shunday bir adashtirib qo'yadiki, endi o'ylab ko'ramiz-da. Alloh qayerda? Uni qayerdan topsa bo'ladi? U seni eshitib o'tiradi. U seni amallaringni hammasini biladi. Undan yashira olmaysan. Endi hadisga murojaat qilamiz. Hadisda Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytdilar. Alloh aytarkan, men suv so'radim derkanda. Shunda banda aytarkan, butun olamning Robbisi bo'la turib, hamma narsa seniki. Qanday sen suv so'raysan degan ekan. Mana bandam suvga muhtoj bo'ldi. Shunga suv bersang edi, bir mani shod qilarding, sen qiynalgan paytingda, qiyomatda suv so'raganingda men senga suv berardim derkan. Dahshat-a? Alloh aytarkan, men kasal bo'ldim derkan. Banda aytarkan, qanday sen kasal bo'lasan? Bori seniki, hamma narsa seniki. Alloh aytarkan, mana bandani men kasal qilib qo'ydim. Shuni ahvol so'rab, shunga yaxshilik qilib bir yordam berganingda, sen qiyomatda kasal bo'lganingda men seni madad berardim derkan. Qarang. Hadisga murojaat qilamiz-da. Nega Alloh banda o'rtasidagi o'zining yaqinligini, banda orasidagi bir qarish masofani qo'yyapti. Butun olamlar Robbisi bo'lsa, shu bilan yaralgan bo'lsa, shuning amri bilan butunlar nega bandasini ulug'lab qo'yyapti? Nega bandasiga rahmatini berib, men kasal qilib qo'ydim deydi. Shuni, qani shunga biron kishi nima beradim deydi. Insonning qadri qiymatiga qarang-da. Demak, insonlarga yaxshilik qilish Alloh yo'lida yaxshilik qilish ekan. İnsanlarga Allohni tanitish Alloh yo'lida yashash ekan. Yana bir hadisda aytiladi. Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Alloh taolo sening qalbingga qaraydi, yuragingga qaraydi. Aqlingga qaramaydi u. Sening yuragingdan, aqlingdan sizib kirib, yuragingga o'tadi. Bu faqat sening yuragingga qaraydi. Alloh bilan sening masofang degan ekanlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Bir qarish degan ekanlar. Xohla undan uzoqlash, xohla unga yaqinlash. Uni zikr qil, uni ulug'la, u senga yugurib keladi degan ekanlar. Hayratda qanday u Alloh taolo banda meni ulug'layapti derganda. Men qotib qolaman. Meni bandalarim orasida ulug'lasang, men seni farishtalar oldida ulug'layman dergan. Bunga qarang. Butun olamning Robbisi Alloh shunday degandan keyin bu hadisga kim qanday qaraydi? Bu hadisni kim qanday tushunishi mumkin? Alloh aytayapti-da. Ey banda, o'tgan zamondagi payg'ambarlar bilan qancha ummat o'tgan bo'lsa, men 70 ta parda tortdim degan ekan. 70 ta pardadan o'tib bilsa,
o'sha yuragi, o'sha aqli bilan yuragi, aqlidan shu yuragi o'tsa, shu yuvib yuragini shu 70 safardan man bilan suhbat qurardim degan. Muso buni bilgan. Lekin Muhammad ummati degan ekan. Muhammad kelgandan keyin nurimni o'ziga men ular bilan beparda gaplashaman degan. Man atkulchat bo'lib qolaman-da. Tasavvur qil. Alloh taolo sen bilan beparda gaplashsa. Parda yo'q. O'tgan zamonda Ibrohim Halilov davrida ham 70 parda bo'lgan. Muso davrida ham 70 ta ummatiga parda bosgan. Faqat payg'ambarlar bilgan. Qolganlar ishonmagan. Alloh bilgan. Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ummatiga beparda. Ularni adashtiradigan nafsoniyat ekan. 1447 yil bo'lgan bo'lsa, nafsoniyatni hech kim yenga olmagan. Ko'zing bilan ko'rasan. Chiroyli uylar qurasan, qasrlar qurasan, odamlarga bermaysan. Savobini unutasan. Etajlar, katta dorlar meniki deysan. Yerlar, mulklar, nega tashlab ketasan? Bir o'zing ketasan. Bir o'zing ketasan. Eng yomoni Abul Xoliq G'ijduvoniy aytgan ekan. Mana shu Abul Xoliq G'ijduvoniyga qo'yil qo'ygan. Ey o'g'lim, rahbarchilik qilma. Rahbarchilik yuki og'ir degan ekan. Juda og'ir ekanda odamlarga rahbar bo'lsang. Hatto oilaga ham rahbar bo'lish, oilada har xil insonlar bor. Sening nafsoniyating shu dunyoga bog'lanasan degan. Sen ko'rib bil degan. Birinchi ko'rib bil. Boylik seni qurshab oladi. Meni ol, meni ol. Aytadigan dollarlar, pullar, uylar, meni ol derkan. Mashinalar, meni sotib ol, qara men chiroyli deb turar ekan. Boshqa. Inson o'zini unutar ekan. Kiyimlar, meni sotib ol, kiyimlar, har xil kiyimlar. Reklam. Odamlar o'ziga o'zi qilar ekanda. Maqtanchoqlik, takabburlik, o'zini buyuk sanar ekan. Lekin narsalar yotar ekan, 10 yil, 15 yillab yotdi. Hech kimga hech narsa kerak. Ko'rdingizlarmi O'zbekistonda o'rtoqlar, mana men katta biznes, butun O'zbekistonni 2 yil yo 1 yil boqib biladigan katta biznesman. Men savobimni oshirish uchun bugun butun O'zbekistonga bepul kitob tarqataman. Hadislar kitobini tarqataman degan insonni ko'rganmisizlar? Shuncha moli dunyosi bo'lsam, hadislar, Qur'on kitobini bepul har bir xonadonga berilsin, mana duo qilsin, duolar kitobini tarqataman deydigan boyni ko'rganmisizlar? Ko'rmagan, hech kim ko'rmagan. Har bir xonadonga, mahallalarga bering, butun maktablarga bering, hamma joyga men berib turaman shu hadislar kitobini, Qur'on kitobini, duolar kitobini, yo Arsh Ganjun kitobini men beraman, ismimni yozib, shu insondan sovg'a sizlarga deb meni ismimni yozib, men katta boy, meni haqqimga duo qilsin, oxiratimni obod qilsin degan inson O'zbekiston chiqqanmi? Mana hech qachon. Hisoblaydi u. 1 trillion ketish kerak, yo 1 milliard, yo 1,5 milliard men pulimni yo'qotamanmi deydi. Menga nima deydi? U o'zini yaxshi ko'rmaydi u. Odamlarning duosini olishni xohlamaydi. Nima kerak? Yo masjidlarga borsangiz, masjidlarga o'sha to'nlar osib, tikuvchilar bor, material sotuvchilar bor. Mana bu masjidga keladigan, Allohning uyiga juma kuni keladigan, mana men kiyimlar beraman, oq kiyim, mana ko'k kiyim, boshiga do'ppilar kiyib, men bugun bular o'tirgan yerda katta ustal qo'yib, namozdan keyin chiqib, bular shu hech bo'lmasa bir Coca-Cola ichib ketsa, mana duo qiladigan bizneslar, Coca-Colani shunday qo'yib, olinglar mullolar, namozxonlar, ichinglar, ichib ketinglar degan insonni ko'rganmisizlar? Hech qachon yo'q ularsa. Qarang nafsoniyatni. Tiqilyapti. Qimmat. Foyda ko'rmayapman deydi. Lekin foyda odamiga ular unga. Hech narsa olib keta olmaydi inson. Shunday murakka qilib qo'yganki, aqliga. Man qotib qoldim. La ilaha illalloh anta subhanaka in kuntum minaz zalimin deydi. Man Yunusni o'ylab, nega bu duoni biz o'zimizga o'zimiz zulm qilguvchi ekanmizlar?
Muhammed Mustafa'ga Allah aytdi, berdim ummatingga, shuni o'qisin dedi. Bular ham Yunusdan battar bo'lib, oxiratda bular bilmaydi. Yunus qachon qo'rqdi? Baliqni ichida, kitni ichida turganda qo'rqdi u. "Men tirikman" dedi. 40 kun la ilaha illalloh anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin dedi. Ular qancha umr ko'rgan Yunus? Buni ham bilasanlar. Xo'sh, 40 kun Yunus baliqni ichiga qo'yib, arriqlab faqat uning oziqasi la ilaha illalloh anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin bo'lgan. Boshqa oziqa yo'q unga kitning ichida. Havo oladi, shuni o'qiydi. Tushidan ketadi, o'ziga keladi. Olib yurgan baliq dengizda aylanib. Kitlar chiqadi. Alloh aytgan havo ol, Yunusga havo ber dedi. Shuni yuzga chiqib, bir havoni to'ldiradi, zapravka qiladi. Yunus o'sha ichiga kirib, havo olib yurgan. Allohga baribir unga 40 kunga sekundga, 1 sekundga turmaydi-da. O'lmaysan degan. Mana bu dunyoga bog'lanib foniy bir asrlik insonlar. Masalan, men hayotimda tug'ilib 1385-yilda tug'ilgan bo'lsam, 1385-yilda hozirgi yashayotgan insonlar qanchasi qolishi mumkin? Hattoki o'shalarning ketib qolishi mumkin ekan. 60 ga kirar ekan, hozir tug'ilgan bola. 60 yoshga kirar ekan. Lekin kelajakda ular 60 ga kirib biladimi? Ular navsog'oniyat boylikka yosh bolalar dunyodan o'tyapti. Demak, umr ham kamayib borar ekan. Bo'yimiz pasayib borar ekan, umrimiz kamayib borar ekan. Bora insonlar 1800-yilda, 1900-yilda qancha umr ko'rishi mumkin degan xayol menga kelyapti. 20 yilmi? Ya 23 yil umr ko'radimi bular? Eng ko'pi 23 yil umr ko'radimi? Hamma delavoy bodilar bo'ladi. Allohga ishomaydi, Qur'on ham yo'q, hech narsa yo'q. Alloh bularning umrini kesadi. Qancha umr ko'rishi mumkin? Bo'ylari pastgina. Ular uchun 23 yil ko'p yil umr bo'ladimi? Hozirgi zamonda 1000 yil umr ko'rgan desa, odamlar qaltirab qoladi, yecha olmay qolyapti. 1000 yil a? Odam shuncha 2000 yil, 1,5 yil, 1700 yil ko'rgan umr deyapti. Ya Nuhni 750 yil, 800 yil, 900 yil umr ko'rgan deyapti. Hammasi ko'p umr ko'rgan bular. 400 yil, 300 yil, 200. Bizning tomonimizga kelib, qarang. Bo'yimiz 1.50. Sredni olamiz-da. Ko'pam 1.50 deb olamiz.